Assalomu alaykum. Bir hikoya bor. Shani siz azizlarga ilindim. Aytib bermoqchiman. Qarang. Bir kuni bir krakash bir boy insonni bir manzilga olib borishga to'g'ri kelib qopti. Halaki boy u manzilga yetgandan so'ng yo'l haqqini har bir sentigacha hisoblab bergan ekan. Shunda krakash hayron bo'lib so'rabdi. Kecha o'g'lingizni bir yerga tashlab qo'ydim. U menga choy chaqa bilan 100 dollar yo'l kira berdi. Siz menga har bir sentini hisoblab berdingiz. Deganda nima ham derdim? O'g'limda otasi bor. Meni esa otam yo'q. Yetimman deganiz. Bundan xulosa qilib chiqarishimiz kerakki, ota-onasi bor inson kambag'al hisoblanmas ekan. Ota-onasi bor inson dunyodagi eng boy insonlardan biridir. Mana shunday ota-onalarimiz vaqtimizga sog' bo'lishdi.